Akalar, assalomu alaykum. Ko'rib turganingizdek, ushbu Laboyimiz пачка holatda avtosalondan to'g'ri bizani ishxonamizga tashrif buyurgan. Xudo xohlasa, ushbu Laboni biz ramalarini усилить qilib beramiz. Ko'rib guvoh bo'lishingiz mumkin. Ichki tomonlari mana bo'm-bo'sh holatda bo'ladi, заводской holatda. Usti крышка lari ko'rib turganingizdek сверлить qilib, полный крышка lar olib chiqilgan. Endi buni o'zini stenga qo'yiladi, ya'ni размер lari, o'lchamlari bo'ladi. Shu o'lchamiga to'g'ri qilib qo'yib olib, steniga shu mana shu boshidan boshlanadi. Oxirigacha o'zini shu maxsus qalin stenali temirlari bor. Shu narsa qo'yiladi va yana xuddi shu holatga keltiriladi. Ya'ni заводской holatga крышка lari ham qo'yilgan bo'ladi. Bizni kuzatishda davom etsanglar, nasib bo'lsa, ish jarayonlarini va bitgan holatlarini qo'yib ko'rsatamiz. O'zinglar, xudo xohlasa, bahoni berasizlar va kimga shunaqa Laboni ramasini усилить qilmoqchi bo'lgan aka ukalarimizga, ya'ni og'ir yuk ortishga mo'ljallamoqchi bo'lgan aka ukalarimiz uchun ushbu videoni jo'natib qo'ysangiz, manfaatli bo'ladigan umiddaman. Xudo xohlasa, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kuninglar yaxshi o'tsin.